Hurmatli do'stlarim, kichkina e'lon sizlarga. Mana bu yerda Farhod madaniyat saroyida bizada zo'r magazin ochildi. La sovg'a deyiladi. Eng zo'r sovg'alar shu yerdan olsa bo'ladi. Hozir ham ochib yeysiz. Bemalol kirib tomosha qilsangiz bo'ladi. Друзья jonlar, ana endi barchalaringizni iltimos qilamiz. Hammalaringiz qo'lni tepaga ko'taramiz. Вот так, поднимаем руки наверх. И за мной повторяем. Chapga, o'ngga. Chapga, o'ngga. Xayr! Navoiy! Огромное вам спасибо, это было просто супер. Спасибо, друзья, низкий вам поклон. Ko'rishamiz еще. Asullenga rahmat! DJ Rodilga rahmat! Baxtjon Yusupovga rahmat! Big Fly rahmat! Navoiy shaharga rahmat! Kim bolajonlarni yo'qotdi? Если потерялись дети, bolajonlar, agar ota-onangizni yo'qotgan bo'lsangizlar, Farhod madaniyat saroyi kirish joyiga boringlar hammalar. Кто потерялся, идем ко входу Дворца культуры Фархад. Там встретим и родители, и дети. Biz sizlarni sevamiz. Nasib bo'lsa, tez oralarda ko'rishamiz. Xayr, salomat bo'linglar. Videografer Jahongir Muqimov va barcha videochilarga rahmat. Молодцы. Endi esimizdan chiqdi. Ha, bo'ldi. Legenda qilib tashladi.